Qiron aka. Assalomu alaykum ertaksevar do'stlarim. Bugun men sizlarga Qiron aka ertagini aytib bermoqchiman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda yashagan bir podshohning yolg'iz o'g'li bor ekan. U o'g'lini juda avaylar, qo'lini sovuq suvga ham urdirmas ekan. Shuning uchun u nimjon bo'lib voyaga yetibdi. Bir kuni uxlab yotib, shahzoda tushida bir parini ko'ribdi-yu, unga oshiqi beqaror bo'lib qolibdi. Ana shundan keyin u umuman gapirmabdi ham, kulmabdi ham. Podshoh o'g'lining bu ahvolidan bezovtalanib, vaziru vuzarolarni chaqirib, shunday debdi: Kimki o'g'limni gapirtirsa yoki kuldirsa, istaganini beraman. Bu so'z xaloyiq orasiga yoyilibdi. Podshohning o'g'lini men kuldiraman-da, deb har tomondan odamlar kela boshlabdi. Ammo shahzodani kuldirish u yoqda tursin, hatto gapirtira olishmabdi ham. Podshoh bundan juda xafa bo'libdi. Keksaygan chog'imda ko'rgan yagona o'g'limni gapirtira olmasam, men podshoh bo'lib nima qildim, deb o'ylab, yaqin odamlarini chaqirib savol beribdi. Shahzodani gapirtirishga urinib ko'rmagan biror odam qoldimi? Podshohim, bir kampir qoldi. U o'tirsa tura olmaydi, tursa yura olmaydi. Podshoh darrov kampirning yoniga navkarlarini yuborib, uni tilla zambilda keltiribdi. Kampir shahzodani ko'rib shunday debdi: Ha, bolam, tushingda parini ko'ribsan-da. Bu gapni eshitgan shahzoda birdan kulib yuboribdi va o'rnidan turib kampirning yoniga kelibdi. Enajon, siz menga ayting, qanday qilsam unga yetishaman? Shahrimizdan 7 kunlik naridagi tog'ning boshida mening inim Qiron yashaydi. U hojatmandlarga yordam berishni juda yaxshi ko'radi. Uni yoniga borib, yordam so'rasang, senga albatta parini topib beradi, bola. Buni eshitgan shahzoda yo'lga otlanibdi. Podshoh o'g'liga 40 hachir tilla berib, 40 xizmatkorni hamroh qilib safarga jo'natibdi. Ular 7 kecha-yu 7 kunduz yo'l yurib, bir tog'ning tagiga yetib, shu yerda tunab qolishibdi. Yarim kechada shahzoda uyg'onib qarasa, tog'ning ustida bir narsa yilt-yilt qilayotgan emish. U hayron bo'lib, xizmatkorlarga qarab shunday debdi: Sizlar shu yerda turinglar. Men o'zim borib bilib kelaman. Shahzoda tog'ga chiqib qarasa, 100 ta polvon uxlab yotgan qironni arqonga bog'lab turgan emish. Bu holni ko'rgan shahzoda ularning nima uchun bunday qilayotganini so'rabdi. Nega buning qo'l-oyog'ini bog'layapsiz? Uyg'onganida o'zlaring uchib ketmanglar. Qiron aka podshohimizdan norozi bo'lganlarga hamisha yordam beradi. Ha, shundan xavotirlangan podshoh uni tutib keltirishimizni buyurdi. Agar uni tutib podshohga topshirmasak, u bizni jazolaydi. Podshohingiz bekor aytibdi.
tog'ning tagida 40 xizmatkor bilan 40 xachir tillam bor. O'shani olib ketaveringlar. Askarlar shahzodaning aytganini qilib, tilla bilan xizmatkorlarni olib ketishibdi. Shahzoda esa qironning qo'l oyog'ini yechib, uning uyg'onishini kuta boshlabdi. Biroz vaqt o'tgach, qiron uyg'onib, yonida o'tirgan bolani ko'rib, undan savol so'rabdi. Bu yerda nima qilib o'tiribsan? Kim bo'lasan? Shahzodaman. Oldingizga opangiz yubordi. Menga yordam bering, iltimos. Bu ish faqat sizning qo'lingizdan kelar ekan. Menga pari qizni keltirib bering, jon aka. Umid bilan kelgan ekansan, yordam berganim bo'lsin. Yur bo'lmasa, men o'tin qilib beray, sen yoqib o'tir. Olovning yorug'i bilan pari qizni senga olib kelib beraman. Qiron ko'p o'tin yig'ibdi. Shahzoda olovni gurullatib yoqqanida, qiron yo'lga ravona bo'libdi. Shahzoda 40 kechayu 40 kunduz to'xtovsiz gulxan yoqibdi. 41 kun deganda shahzodaning uyqusi kelib, bir bog' o'tinga boshini qo'yib uxlab qolibdi. Uyg'onib qarasa, qiron allaqachon kelib, kulib qarab o'tirgan ekan. U yigitga bir qutini beribdi-da, shunday deb tayinlabdi. Sening istaganing shu qutining ichida. Lekin yo'lda ocha ko'rma. Ochsang, qochib ketadi. Keyin pushaymon bo'lib yurma. Shahzoda qutini olib yo'lga tushibdi. Yurib-yurib charchabdi-da, dam olish uchun to'xtabdi. Men qiron akaga ishonib qutini olib ketyapman, ammo u juda yengil, ham kichkina. Ichida pari bormi, yo'qmi? Bir ochib ko'raychi. Shahzoda shu o'y bilan qutichani ochib ko'rsa, ichida pari o'tirgan emish. Ammo qiz tizzasiga boshini qo'ygancha mix etmay o'tiraveribdi. Shahzoda uni gapga solibdi. Turing, ketamiz. Siz avval meni nikohlab oling, so'ng so'zlashamiz. Seni bu yerga yolg'iz qo'yib, notanish joydan domlani qanday topaman? Balki qaytib kelgunimcha qochib ketmoqchidirsan? Yo'q, qochmayman. Siz domla topib kelguningizcha men shu yerda o'tiraman. Shahzoda otini minib domla qidirib ketibdi. Yurib-yurib bir temir qo'rg'onga yetibdi. Eshikni taqillatgan ekan, ichkaridan bir dev chiqibdi. U shahzodani zindonga tashlabdi. Pari bo'lsa, shahzoda ketgan zahotiyoq qochib ketgan ekan. Kunlar, oylar o'tibdi. Bir kuni qiron tush ko'ribdi. Tushida shahzoda devning zindonida yotgan emish. U tongda uyg'onibdi-yu, yo'lga chiqibdi va devning qo'rg'oniga borib darvozasini uribdi. Shu yerga otliq odam keldimi? Ha, keldi. Zindonga tashlagandim. Qiron zindonning ichiga arqon tashlagan ekan, shahzoda unga tirmashib zo'rg'a chiqib olibdi. Yigit
Xiron bilan yo'lga chiqib, yo'l yurib, yo'l yursa ham mo'l yurib, uning uyiga kelishibdi. Bir ikki kun o'tgach, shahzoda Qirondan parini yana olib kelib berishni so'rab yalinibdi. U 7 kechayu 7 kunduz deganda yana parini olib kelib shahzodaga nikohlab qo'yibdi. Qiron har kuni ovga chiqar. Ketayotganida shahzodaga bir kam 40 hujraning kalitini berar ekan u, ammo bir hujraning kalitini bermas ekan. Kunlardan bir kun Qiron ovga chiqib ketayotganida shahzoda unga shunday debdi: "Aka, 40-chi hujraning kalitini bersangiz, boshqa hujralarning kalitini bermasangiz ham mayli." Qiron avvaliga kalitni bermabdi. Ammo shahzoda sira qo'ymaganidan keyin 40-chi hujraning kalitini ham berishga majbur bo'libdi. Shahzoda bilan qiz hujrani ochib qarashsa, unda ikkita qora ot turgan emish. "Yuring, otlarni minib sug'orib kelamiz." "Qo'y, tag'in qochib ketmasin. Qochsa qanday qilib ushlaymiz?" "Nima qilardi? Bu otlar qochib keta olmaydi." Ikkisi otlarni yechib, tizginidan ushlab, sug'orishga olib boribdi. Qironning bog'ida bir hovuz bor ekan. Otlar shu hovuzdagi suvning hammasini ichib qo'yishibdi. Shahzoda hayron bo'lib, otlarni endi joyiga olib kirib bog'lamoqchi bo'lib turganida, ular bir dumalab ikkita kaklikka aylanibdi. Pari esa bir dumalab kaptarga aylanibdi-da, uchovi qo'shilib uchib ketibdi. Birozdan keyin qiron kelibdi-da, parini qaytarish uchun yana yo'lga tushibdi. Yurib-yurib bir tog'ga borib, undagi eshikni taqillatibdi. "Och eshikni, kampir! Qiron keldi! Olov keldi! Ikki ukang qani? Qayerda turibdi? Tezroq ayt!" "Boshqa eshikdan kirsang, mendan kichik singlim o'tiribdi. O'sha biladi." O'sha tog'ning tagida 7 opa-singil bor ekan. Qiron ularning hammasidan pari bilan kaklik suratiga kirib qochgan devlarni so'rab chiqibdi. Hammasi "bilmayman" deb javob beribdi. Eng kichkinasi ham "men bilmayman" degan ekan, qironning jahli chiqibdi. "Qironning kuchini bilganing yo'qmi hali?" "Yo'q, yo'q. Meni ayb qilma. Aytaman. Eshigimni yonidagi eshikdan kirsang, ularni topasan." Qiron u ko'rsatgan eshikka kirgan ekan, bir katta bog'dan chiqibdi. Bog'ning o'rtasidagi qafasda pari o'tirgan emish. Bir pastdan keyin shamol to'polon bilan aka-uka dev kelibdi-yu, dumalab kaklik bo'libdi. Haligi tilla qafasga o'zini urib, tap etib yerga tushibdi. Qiron sekin borib, ikkovini ikki qo'liga qisib, tilla qafasni boshiga qo'yib, uyiga qaytibdi. Qiron parini shahzodaga qaytadan nikohlab beribdi. Ikki devni esa hujraga qamab, eshigini qulflab qo'yibdi. Ikkisi ham boyagiday ot bo'lib, oxirdan bedani yeb turaveribdi. Shahzoda bolali bo'lgach,
Qiron aka, otang, onang sog'ingandir, deb ularni uyiga jo'natib yuboribdi. Podshoh uzoq yillar davomida o'g'lini holi nima kechganini bilmasdan yig'layverganidan ko'zi ko'r bo'lib qolgan ekan. O'g'lining pari xotini va nabirasi bilan qaytganini eshitib sevinibdi. Pari podshoning ko'ziga sehrli nay bilan puflagan ekan, uning ko'zlari ochilibdi. Shunday qilib, hammasi baxtli hayot kechirib, murodu maqsadiga yetibdi. Ertagimiz ham xuddi shu nuqtada yakuniga yetdi. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.